Bu ironlik raqsni siyosiy norozilik quroliga aylantirdi. Ironliklarga ilhom berdi. Uning ismi Xudonur. U so'nggi norozilik namoyishlari chog'ida halok bo'lgan 100 dan ortiq baluch ozchiliklardan biri. Uning haqida ko'p narsa ma'lum emas. Lekin Xudonur vafotidan keyin u siyosiy bir timsolga aylandi. Odamlar u kabi raqsga tushishadi. Xudonurni xotirlashadi. Mana yana bir raqs. Tehrondagi Ozodlik maydonida hijob o'ramagan bu qiz raqsga tushmoqda. Bu Xudonur. O'limidan bir necha oy oldin. U hibsga olingandan keyin ustinga bog'langan. Chanqaganda esa bir piyola suv tutib masxaralangan. Odamlar norozilik sifatida bu alfozni ham jonlashtirmoqda. Irondagi norozilik namoyishlari 3-chi oydirki davom etmoqda. Inson haqlari tashkiloti allaqachon 350 dan ortiq odam o'ldirilganini aytishmoqda.